Dadasi, xo'p og'ribman. Rosa holim bo'lmadi. Doktorga boray desam, uyda pulim qolmadi. Xotin senga doktorman, o'zim ukol qilaman. Qay joying og'rishini juda yaxshi bilaman. O'zim senga radiator, og'rib qolsangiz pediatr. Boring, doktor bo'lmang. Ishlang siz puldan qolmang. Tillazirak olib bering, kartamga pul solib bering. Tilla deysan, pul deysan. Oxiri meni yeysan. Infarkt bo'lib o'lib qolsam, ko'chada toshni yeysan. O'zim sizdan o'rgilay. Ko'chada tosh yemayin. O'lib qolmang dadasi. Sizsiz yolg'iz qolmayin. Senga bitta zo'r joy bor. Titu. Iqtisodchi bo'lasan. Ro'zg'orni tejab terga. Meni sen boy qilasan. Aytganingiz qilgayman. Sizga quloq solgayman. Siz rozi, Alloh rozi. O'qishga men borgayman. Yasha xotin, esing ko'p. Bitta osh qilaymiz xo'p. Как раз bugun payshanba. Buni biladi hamma. Dadasi. Voy oshimiz deyapman-da ayasi. O'qigan olim, o'qimagan o'ziga zolim. Toshkent iqtisodiyot texnologiyalari universiteti talabalar qabul qilishni boshladi. Vodiyliklar Namanganda ham filialimiz bor.